Barchaga salom do'stlar, bugungi videomizda biz noldan survival qilamiz, hech narsa olmasdan. Hech narsa olmoqchi emas edik, bular bizniki emas do'stlar, bu bizniki emas. Yo do'stlar, salom. Salom yo'q dema videoda. Bo'l, mikrofonni berdim, bo'l, bo'l mikrofon. Mikkel kanaliga obuna bo'linglar. Yo, hozir kiraman 1 minutda. Aha. Do'stlar, sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar va kommentni ham qizdirib yuboringlar do'stlar. Komment nolda turibdi-yu do'stlar. Kommentni qilinglar, like va obunani bosib qo'yinglar. Pulli boshqa bo'lmasa. Sen nima qo'yding? Felix. Fu, sen yo'l boshlovchisan, qara yo'l boshlovchiga o'xshayapsan. Yo do'stlar. To'xtab tursa, ne ko'rsatib olay ko'rinishingni obunachilarga. Qani, qani. Voy, ushi pushi buni chiroyligini. Mani ham erkalat. Pusi pusi buni qizligini. E, anqo to'xta, sen qaysi tarafga yuramiz, e? Mana shu tarafga ketayotgan tarafimga Xo'p, keladi. Kema yasa yoki verstak. Men narsalarimni tashlab yuborganman. Sen yasaysan birinchi, men saqlab qo'yaman, chunki men uyda o'tiradiganman. Menga nima kerak? Men ovqat pishiraman. Yo'q. E, bu yoq taraf- Yo'q, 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 men zo'r narsa topdim. Bu yoq taraf qora o'rmon-ku, nima qilamiz qora o'rmon? Uni toshqovoqlar bor ekan. Shu tarafga ketyapti. Qara, o'tgan safar ham shunaqa qilib qishloq topgandik. O'shanisini men topgan edim, esingdami? Oshqovoqlarda hammasini ol. Qani menga qarachi. Manmi? Hı. Fu. Yarashmabdi, ko'zni jamoli. Ber menga oshqovoqni. Kerak, ovqat pishiraman, o'zingga kerak bo'lar. Ol, mana oq endi. To'xtab tur, qaysi tarafga yuramiz? Tormoz. A? Qornim ochdi, kakras. Uddalayman desam yo'q. Hozir kemada suzib ketamiz. Shu qora o'rmonda qishloq chiqishiga aminmisan? Uni tarvuz olgani keldi. Ha. To'xta, menga ham ber tarvuz. Narigisini men yeyman, shunisini sen yeysan. Bor, o'shanisini yeysan. Bunisini men. Faqatgina olti bittaga shuncha. Oltita bo'lak tushibdi menga. Sangach? Mana bittani tushib qolibdi senga deyman. Jinnimisan? Yana tarvuz topish kerak, mani qornim to'ymadi. Qora o'rmon tarafda qishloq chiqishiga aminmisan? No. Bu yoqda qishloqga bo'q bormi o'zi? Sen yur boshqa Yo'q, taraf. yo'q. Davay endi versak yasash kerak. Shuni tepada yasardik. Son dishing. Kemada ketamizmi? Hmm. Aha. Bo'ladi. Bitta esa xolos. Verstakni men avvalaman o'zim. Avvalagi. To'xtab tur, ish qilib kema haydashni bilasanmi? O'tiruvchi bilib Qanday qilib olamiz. o'tiraman? Chiqdi. Bo'ldi. Yuraver. Men bo'lsa elementarimni tutib ketyapman. Clipper prepper oldiga chiqib qolmagin. Arkadaş. Yo'llarni tozalab ket. Manmi? Ha? Qisqanimdaq ekan. Nima mani uryapsan? Urganim yo'qsan. Orqa tarafga ketaylikchi. Katta ham suv bor. Okay. Qara, qara zo'r video. Titanic. Tut. Oyog'ingni nimaga suvga tiqib olding? Yo'q, bitta ajralgan ekan. Oyoqlarim sovqatyapti. Yurishga yordam. Oyoqlarim sovqatyapti. Sal oldinroqga yur. Oyog'im muzlab ketdi. Men boshqaryapman. Boshqar unda o'zing. Nimani? Kemani. Nima qilyapman o'zi? Men men buzalmayapman. Teknologiya sifatida. Nima tushding? Kemada yurmaylik, kel qo'y. Bilaman sen yo'l boshlovchisan, lekin kemada yurish Oy, tushib ketdi. aqlim past. Qaysi tarafga yuramiz? Chap. Qaysi? Mana verstakni ol, manga nimaga tashlab qo'y. Verstak manda. Yana yasadingmi sen? Yana bitta bor ekan. Senga emas. Voy, anqov ikkita yasaganmiding? Voy, shinni. Ikkita yasaydi bola. Qanaqa qilib bilmagan bola uchta yasashi mumkin. Oh, mazza suvga. Ya qora o'rmon-ku. Qora o'rmonda bo'q bormi qishloqlarga? Atam qora o'rmon, batam qora o'rmon. Qayerga bo'g'ay? Sen yo'l boshlovchisan. Shu tovuq jonim, mehribonim, menga qarang. O'shani oxiri boshiga yetding-a? Yo'q, yana bitta. 5 daqiqa bo'pti video. Zerikarli chiqyapti, videoni to'xtatib turaymi? Mana do'stlar, 2 soat, 1 soat deganda mana qishloqni topdik. Yuhu. Qishloq. 2 soat deganda. Temirchini uyi manga. Nima? Xo'p, erta bugun birinchi qismini olamiz. Hozir yana 5 daqiqa. Ertaga yana 5-10 daqiqa yana bitta video olamiz. Ikkalamiz bitta uyda yashaymizmi alohidami? O'zing bilasan. Bitta uyda yashaylik. Uy tanlaylik, to'xtama. Bu yoqqa. Keldim. Menga ham ber. Olib kel menga ham. To'xtatib turchi hozir. Ma. Ma, sanga. Ber, ber, qani, nima ekan? Paypoq beraman. Paypoq? Yo'q, menga ham kiyim ber. Yo'q ekanda. Yo'q Kiyim ekanda. ber, sen paypoq kiy. Yo'q ekanda. Man Tezroq bo'lasan. Yo'q ekanda. Menga futbolkani ber, bo'l. Men senga ovqatingni pishirib beraman. Man ko'chada yuraman. O'lib qolsam, sen menga yordam berasan. Har doim shunaqa qilasan. Senga zo'r narsa olib kelgandim. Ma. No. No? Keyin mana. U temir. Non berib yeb olay mana, qornim och. Shunday qilmadi. Sandiqda bor, sandiqda o'tirmaymiz. O kerak bo'lsa o'zing ol. Mana shu uyda yashayveramiz, yashayveramiz. Suvingni borib tushingga ayt. Mayli. Salom. Mayli bo'ladi. Sen qurasan. Nimani? Sen qurasan uyni. Sen uyni bekasisan. Sen qurasan. Jinnimisan, men ovqat topishim kerak. Men ovqat izlovchisiman. Sen ko'chada yuruvchisan. Demak, senda taxta ham bo'lishi kerak. Bor. Bor, uyda qur, bor, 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 men sizga olib kelaman. Qo'y topishim kerak. 6 qo'ya. Junni ko'paytirsak bo'ladi-ku. Verstak beribdi, verstak ber. O'zing yasa kerak bo'lsa. Ko'rdilam do'stlar, mana shu do'st sotqin do'st deyiladi. Suvingni borib shunga. Sanga o'sha. Molimga tegma, bu meni o'ljam. O'ldirish bor. Bo'ldi, kerak emas. Oshqovoqlar turaversin, kerak bo'ladi. Hozircha kerak emas. Hozircha ikkita qo'y topdik. Yo'q, uchalasi bitta ketma-ket deydi qo'yildi. Qara, qishloq ana mana oshqovoqlarni basharasi qaratilgan tarafda bo'ladimi? Buni basharasi qani? Mana bittasini basharasi yo'q ekan. Narigi tarafda loy qo'yapti. Loyga qarab o'tiribsanmi? Uyini ham loydan qilib qo'yamiz hozir. Hozir yana bitta. Menga birorta ish ber, bekor o'tirmayman-ku. Ovqat qil. Qanaqa? Xohlagan. 4 qil. 9 daqiqa bo'ldi. Videoni tugatish vaqti keldi birinchi qismini. Jicha, jicha. Yonimga kel. Kelasanmi yoki o'zim to'xtataveraymi? Hozir do'stlar, hozir, hozir. Kattasizlar, uyimiz mana shu yerda. Men uyda basmanmi? Qayerdasan? Oshqovoqli bozor. Do'stim. Uyda orqa tarafidan. Bu yonimga tur. Yonimga tur. Atga qara. Mana kameraga qara. Bo'ldi shu yerda. 1 2 3. Sen noto'g'ri qilding boshqatdan. 1 2 3. Xayr, like va obunani bosib qo'yinglar do'stlar. Bosmaganlar Sen ashu bo'lib sakrab ketsin. turaverishda gapimni aytib olay. Do'stlar, men o'zim bir o'zim video olib turaman. Ertaga agar bo'lib qolsa, bo'pti, barchamizga xayr, obuna va like bosib qo'yinglar, kommentariyani ham qizdirib, xullas, xuddi qilib olinglar kommentariyani.